yaxshi o'yin bo'ldi. Rahmat komandamizga, sapernikligiga ham, bizning bolalarga ham, hammalarga yaxshi o'ynashdi. Demaksga rahmat, o'zimiz vakillar hurmat qilamiz. Rozi bo'lasizlar bugungi o'yinga. Biz rezultatdan xursandmasmiz, yutqizib qo'ydik yana. Har doimgidek o'yinchilarning yetishmovchiligi bo'lgani uchun oxirida kuchimiz yetmay qoldi. Obshi olib qarasa, sigirnis bor, o'yin yomon emas, faqat ozgina kuchimiz yetmayapti bo'ldi. Keyingi o'yinlarda kamchiliklarimizni to'ldirishga harakat qilamiz, xudo xolisi.